так kerak yo'q. Поэтому настроенияni tushirmanglar. Simmetriyani asosiy vazifasi tepa. Mayli ozgina qorningiz bo'lsin, bir xillarda даже mana ozgina qorni bo'lsa ham, mana belida sal qalinroq qorin bo'lsa ham, lekin tepani evaziga baquvvat, simmetrichniroq ko'rinadi. Demak, asosiy masala qiyin bo'lgan press emas. Osonroq bo'lgan tepalarga mehr bersanglar, zaldan bezish omillaridan yiroq ketasizlar. Agar mana bu jihatlar bo'lmasdan, mana bular bo'lmasdan, bo'pti gap yo'q, belingizni вообще ploskiy qilib yordingiz, mana gap bo'lishi mumkin emas, tekis qilib yordingiz. Hamma joyingiz tekis, tepangiz ham tekis turibdi-da, pressingiz 8 ta chiqib ketgan taqdirda ham buni avaylab yura olmaysiz. Kiyim kiysangiz ko'rinmaydi. Birovga ko'rsatavermaysiz ochib. Jinnimisan deydi. Bir pasda yo'q bo'lib qoladi. Eng qizig'i, sizda shunda tepa ham bo'lmaydi, press ham bo'lmaydi. O'shaning uchun iloji boricha tepani o'stirib olsanglar, sizlar pressga muhtoj bo'lmaysizlar.